Xo'sh, mijozlar nega aynan Qobilstroyga ishonadi? Buning 3 ta sababini ko'rib chiqamiz. Sifat eng katta ustuvorlik. Har bir loyihamizda faqat sinovdan o'tgan asl materiallardan ishlatamiz. Qurilishning har bir bosqichi muhandislarimiz tomonidan qat'iy nazoratda bo'ladi. Biz uchun sifat bu oddiy so'z emas, balki amaldagi qoidani anglatadi. Ikkinchi sabab muddatda va'dada turish. Mijoz ishonchi vaqt bilan o'lchanadi. Shuning uchun har bir obyektimizni o'z vaqtida topshirish bizning asosiy tamoyilimiz. Uchinchi sabab bu mijoz roziligi bizning faxrimiz. Har bir mijozimiz bu biz uchun sherik. Loyiha yakunlangach ham xizmatimiz tugamaydi. Maslahat, qo'llab-quvvatlash va kafolat hamisha mavjud. Mamnun mijozlar Qobilstroyning eng katta reklama vositasidir. Qobilstroy ishonch, sifat va mas'uliyat uyg'unligi. Hoziroq biz bilan bog'laning va orzuyingizdagi xonadonga ega bo'ling.